Assalomu alaykum, hurmatli akalar. Mana navbatdagi сухой tuman apparatimizni akamiz мойка larga qo'yib berdik. Akamiz buyurtmasiga binoan, xo'sh, 5 ta tuman, bitta чернитель заказ qilgandi akamiz. Mana чернитель, ko'rsangiz mumkin. Xuddi o'shanaqa, mana bunaqa бирка chalik. Mana, ko'rsangiz mumkin. Moshinalarga xizmat ko'rsatyapti, mana. Tuzatishiga baho berasizlar. Bitta moshinga уже 6000, 7000lik ko'plik qilyapti. Mana shunaqa ko'rinishda sifati. Assalomu alaykum, hurmatli aka ukalar. Mana navbatdagi сухой tuman apparatimizni akamiz мойка larga qo'yib berdik. Xo'sh, akamizga 5 xil tuman hidlardan bitta чернитель заказ lariga binoan apparatimiz mana ko'rinishi har doimgidek sifati нормальный. Xo'sh, akamizda bitta tuman жидкость i yo'qligi sababli qo'yilmagan, demak, klientlar ham foydalanmaydi. Mana shunaqa бирка chalarga qo'yiladi. Xohlagan vaqtda almashtira olishi mumkin. Чернитель. Xo'sh, yana yangilikni dodasi bor. Xuddi shu apparatimizga akamizga mana bunaqa osib qo'yiladigan пылесос ham qo'yib berganmiz. Mana, ko'rishlaringiz mumkin, ko'rinishlari ham dahshat. Bu yerda chang tozalash imkoniyatlari juda ham oson. Mana bunaqa рычаг lar bor, yechsangiz сразу tozalanadi, changga botib o'tmaysiz. Xo'sh, buni ham сухой tuman apparatimiz регулировка qiladi. Xohlagan odamlar pul tiqadida, bemalol ishlatib ketishlari mumkin.